This is a normal Glock 17 with a Glock switch and a 50 round magazine taken from the same suspect. Los Angeles politsiyasi musodara qilgan oddiy Glock 17 to'pponchasini avtomatik ishlatish mumkin. To'xtovsiz otadi. Chunki unga noqonuniy ravishda kichik konverter biriktirilgan. Bunday moslama bilan qo'lga tushgan odam 10 yilgacha qamalishi mumkin. Politsiyaga ko'ra jinoyatchilar ularni qo'lga kiritishning turli yo'llarini topmoqda. A couple years ago, a lot of them, the majority of them. 2 yil oldin bunday moslamalarning aksariyati Xitoydan kelardi. Joriy yilda jinoyat sodir etilgan 2 joyda 3D printerdan chiqarilgan turlarini ham topdik, deydi detektiv. That were 3D printed. A lot of these Glock switches. Glock moslamalari internetda ham sotilyapti. Soni haqida ma'lumotga ega emasmiz. Lekin otishmalarda avvalgidek 3-4 round emas, 30-40 round o'q otilyapti, deydi Paco Balderrama. Moslamalar Glock rusumidagi to'pponchalarga o'rnatilayotgan bo'lsa-da, kompaniyaning o'zi ularni ishlab chiqarmaydi. Washingtonning o'zida joriy yilda 114 ta moslama musodara qilingan. 2021 yil bilan qiyoslaganda qarib 2 barobar ko'p. Xo'sh, mamlakat miqyosidachi? Bu noma'lum, chunki AQSh alkogol, tamaki va o'qotar qurollar byurosi Amerika ovoziga intervyu berishdan bosh tortdi. Ammo tovushga qarab otishmalar joyini aniqlovchi va politsiya bilan hamkorlik qiluvchi ShotSpotter kompaniyasi o'z statistikasiga ega. Between 2019-21 yillar oralig'ida avtomatik qurol bilan bog'liq hodisalar 400 tadan 5600 taga oshdi, ya'ni 14 barobar ko'paygan, deydi Thomas Chetum. To'ponchani avtomatik qurolga aylantiradigan moslama bilan ommaviy otishmalar sodir etilmoqda. May oyida Chicago'da McDonald's tashqarisida 2 kishi otib o'ldirilgan, 7 nafari yaralangan. Bir oy oldin Sacramento'da tug'ilgan kunini nishonlayotgan 21 yoshli ayol qatorida yana 5 odam o'ldirilgan. Voqea joyida topilgan to'pponchalardan biriga moslama o'rnatilgan edi. Yozda bir guruh demokrat senatorlar politsiyaning qurollarni o'zgartiruvchi moslamalarni aniqlash va musodara qilish salohiyatini yaxshilashga qaratilgan qonun loyihasini taklif etdi. Ammo Amerika qurol egalari tashkiloti so'zlovchisi Luis Valdesning aytishicha, jinoyatchilar doimo kuchli qonunlarni ham aylanib o'tish yo'lini topadi. You have to have strict enforcement. Qonunlar ijrosi muhim. Hozirda eng ashaddiy jinoyatchilar ham yengilgina jazo bilan qisqa vaqt ichida ozod etilyapti, deydi Valdes. Yaqinda Pensilvaniya shtatida qurol savdosi bilan shug'ullanuvchi guruh fosh etildi. Unga 20 yoshli shaxs boshchilik qilgan. Qurollarni o'zgartiradigan moslamalarni sotishni u biznesga aylantirgan. When we prosecute, jinoiy ish qo'zg'atganimizda oqibatlar doim jiddiy bo'ladi. Sudyalar uzoq muddatga qamash bo'yicha hukmlar chiqaradi. Umid qilamizki, shuning o'zi odamlarni bu yo'lga kirmaslikka undaydi, deydi prokuror. Bredino hukumat tashkilotidan Steve Lindley'ga ko'ra esa choralar yetarli emas. Qurol epidemiyasi ortidagi sabablarni chuqurroq o'rganish kerak. Zo'ravonlik va jamiyatda quroldan foydalanish ortidagi ijtimoiy omillarni o'rganish uchun universitetlarga, xususiy markazlarga ko'proq mablag' ajratish lozim, deydi u. Uning tashkiloti Kongressni zo'ravonlikka moyil odamlarga qurol sotmaslik bo'yicha qonunlar qabul qilishga undab kelmoqda. Veronika Iglesias, Shohrux Hamro, Amerika ovozi uchun.